Yashinda bugun anaqa nima edi? Chapdimi? Hayvonlar boqish marosimi bo'ldi o'zi. Boya toshbaqa boquvdi. Yo'q, deb Boqishini qarang. Hamma narsa deb, yo'q, tegma, tegma, sut ichsin. Yasin sut ichyapti. Nima ichyapti, Yasin? Yasin, qara, nima qilyapti, qara. Nima qilyapti? Nyam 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 qilyapti. Voy, voy. Oy, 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 oy. Можно погладить. Ya, hozir ovqat yeyapti-ku, tegmayli endi. Mana sut Ovqat ichyapti. yemagandan keyin anaqa qilib. Musaffo sutlardan ichyapti, Yorqinjon. Musaffoni Ahmedga qilib qo'ydi. Voy, Yoshi nima qilyapti? Nima qilyapti mushu? Nima qilyapti?